ABC analiz. Yani ABC analizimizde inga asosiy har qanday sotuvchilarimiz zo'r bo'lsa, har qancha marketingimiz, ya'ni reklamalar zo'r bo'lgan bilan, agar bizda mahsulotni o'zi assortiment yaxshi bo'lmasa, sotuvlar baribir zo'r bo'lmasligini tushuntirishga harakat qildik. O'shaning uchun ostatkalar qolib ketmasligi uchun maksimal darajada ABC va XYZ analizlarni qilish kerak degan va endi ostatka ko'payib qoldi. Ko'payib qoldi, endi nima qilaman desa, undan chiqib ketish yo'lini o'rgatdik. Ya'ni maksimal ravishda A variantdagilarni 60% A variantdan nima B variantga tushganlarni o'zini narxida bo'lsa ham sotib, keyinchalik 30% shundan zakaz qilish va C variantga tushib qolgan uje uzoq muddatdan, ya'ni 60 kundan 90 kundangacha ham sotilmayotgan tovarlarni kerak bo'lsa narxidan ham nima arzon qilib sotishi payiga tush kerak. Chunki ba'zilarini ko'rasiz, mana shu ABC analiz qilib o'sha korxonasidagi mollarni inventarizatsiya qilib ko'targanda yillar davomida yotgan tovarlar chiqib kelgan. Yillar u 90 kun 60 kun emas, nima? O'tgan yilimi va 3 yil oldin olgan tovarlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. U sotilmagan, u narsani arzonga ham berishga harakat qilmagan va men nimaga zarar qilaman deydigan formatda. A u sotganingda zarariga bo'lsa ham sotsang pul bo'shab, pul aylanganda pul qiladi, turgani bilan pul emas uchun. Foydam shunda deb o'ylaydiganlar bor. Mana shu noto'g'ri tushuncha ekanligini va keyinchalik o'sha muammolarga tushmaslik uchun постоянно har gal zakupda o'sha ishni qilish kerakligini tushuntirdik. Ya'ni bu yerda asosiy narsani o'tgan gal aytdik. Biznesmen qachon foyda ko'radi dedik? Sotib olganda foyda ko'radi, sotganda emas degan. Ya'ni to'g'ri narsani sotib olib kelsangiz, uni sotish shundoq ham muammo bo'lmaydi. Noto'g'ri narsani olib kelib qo'yganingizdan keyin endi, конечно, уже sotish ham masala bo'laveradi.